ustoz bir birodar menda biznes ideya bor uni falon narxda sotaman deyapti bu ishi joizmi bismillah alhamdulillah vassalotu vassallam ala rasulillah rasululloh vabad bu narsa joiz agar haqiqatda rost bo'lsa shu arziydigan narsa bo'lsa joiz bu mualliflik haqqi deyiladida bu mualliflik haqqi ma'lumot va o'sha bir narsani bir yaxshi bir narsani tuzgan bo'lsa o'shani orqasidan bir pul keladigan bir narsa bo'lsa sotsa bo'ladi uni albatta kerakli narsadirki kimdir sotib oladi uni o'zi asli keraksiz narsa bo'lsa sotaman desa hech kim unga qaramaydi ham masalan odamlar unga ishonmaydi ham unga demak bir nimasidir borki o'sha narsani sotib oladi xullas bu narsa asli halolligi sotsa bo'layotgan narsalardan nimani sotadi desa mualliflik haqqi ya'ni o'sha bu yerda hozir odamni ma'lumoti va shu nimadagi to'plagan bir ilmi bo'ladi o'sha narsani bir pulga o'rgataman degan narsa bo'ladi bu ollohu alam